Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz obunachilar. Biz xudo xolasa bilan sezonni ham boshlab oldik. Gipki kamin bo'yicha, termopanel bo'yicha sezon boshlandi. Bugun kunlar issiq. Bu ancha bir turkum mishkini oldin boshlangan edi, kafillarni terilyapti. Hozir gipki kamin mahsulotini ham olib keldim. Obshiy turist kvadrat bu yerda. O'zimiz Seliskada, bu yer Samarqand viloyati Seliskada. Mana shu bu yer turist kvadrat. Ana shu burchakdan shunaqasiga aylanib kelib, mana hozir darvozalar уже almashyapti. Mana shunaqasiga mana burchakkacha. Tashqari tomoni ham bo'ladi. Mana bu atkozlarga, chetlariga уже tramentdan sepiladi. Mana bu olinib tashab, bu yer qo'porilib tashlanyapti dagini. Mana shunday kafe terilyapti bu yerga. Shuna kafe terilyapti. Mana materialimiz yetib keldi. Xudo xolasa yetkazib olib keldik. Endi bu yer Shamshagida eng trenddagi irong'ishcha fasonimiz. Eng trenddagi irong'ishcha fason. Mana kafillar hammasi o'zimiz ustalar qo'ldan chiqyapti. Patologlar Dekor Plus bo'lgan. Hozir tegalarni ham bir ko'rsatib o'tamiz. To'xtang, Hoji bobo hozir. Hoji bobo, material aytgan vaqtda, ustalar aytgan vaqtda yetib keldimi? Keldi. Kamchilik bo'lmadimi? Yo'q, malades, rahmat. Bo'ldi, nasib bo'lsa, mana hozir ish jarayoni boshlandi. Xudo xolasa bitgandan keyin chiroyli video qilamiz. Hozir tegalarni ham o'zim chiqarib berganman bu yerda. Mana u yoqdagi darvoza bu tomonga o'tyapti hozir. Kafillarni ham o'zimiz ustalar tergan. Juda ajoyib, juda chiroyli. Shunday tegagachalar ham yopishadi, chiroyligina bo'lib turib. Hammasi o'zimiz mahsulotlar. Bitta ramka 300 mingdan chiqadi. Tegasi. Obsh hamma narsasi qo'shib beriladi, bitta ramka 300 ming so'm. Mana shunday bitish holati. Gipki kamin kvadrati 85 ming so'mdan. 1 kvadrat 85, 1 kvadratiga 500 gram kley qo'shib beriladi. 1 kvadratiga 500 gram kley, ustidan urilayotgan lak qo'shib beriladi. 85 ming so'm. Hozir bu yerda mana dekorativni finiski qishcha deb chiqayotgani bor, bu 100 ming so'm. Mana. Bu dekorativni bo'lib chiqadi. Mana shu narsa men garantiya beraman, O'zbekiston bo'yicha hech qayerda hali chiqarilmagan. O'zbekiston bo'yicha. Mana shunday so'raysiz, agar mana shu narsani chiqarib beradigan bo'lsa, yarim narxida qilib beraman. Finiski qishcha fason bu. Bu tashqariga plastrga qilinadi bu. Tashqariga bunday chetiga plastrga qilinadi, darvozaning chetiga qilinadi tashqariga. Irong'ishcha rangda mana. Juda ham tiniq, qalin mana. Juda ajoyib, juda chiroyli chiqarilgan. Sezonimiz boshlandi. Xudo xolasa zakaz qilishlaringiz mumkin, bemalol. Faqat zarani, hozir zakazimiz biroz ko'proq. Zakaz qilingandan keyin 10 kundan 15 kungacha tayyorlab beramiz, xudo xolasa. Mana shu kecha kunduzlarda. Ro'za oyiga agar aksiya qilib beramiz, kattaroq ob'yom bo'ladigan bo'lsa, bir ikkita aksiyalar bor, xudo xolasa aloqa qilsangiz. O'zim chiroyli qilib tushuntirib o'taman. Mosh tegalardanmi yo o'sha kley mosh deytadigan qilib beramizmi, qandaydir bir aksiya qilib beramiz. Kattaroq ob'yom bo'lsa faqat, mayda ob'yomga emas. Samarqand viloyati bo'yicha dastavka ham ichida. Bu 85 ming so'm kvadrati, 1 kvadratiga 500 gram kley qo'shib beriladi, 100 ming so'm kvadrati. Bunga ham xuddi shunday kley qo'shib beriladi, laklari qo'shib beriladi. Mana. Xudo xohlasa bu ob'yomimiz bitgandan keyin ham chiroyli video qilib obzor qilib qo'yamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Men pastda o'zim nomerimni qoldiraman. Bu mahsulotlarni o'zim seximdan chiqarib, o'zim chiqaraman. Bemalol aloqaga chiqib zakaz berishlaringiz mumkin. Termopanel, gipki kamin, termotraventin, tomga lumboz bosish, pina blok kerakmi? Hammasi uchun aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu mashinada xizmat qilaveramiz. Hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar.